Yevropa İttifoqi tomonidan moliyalashtirilayotgan Horizon dasturi doirasidagi Hydro4U Markaziy Osiyoda barqaror kichik energetika loyihasining yillik yig'ilishi bo'lib o'tdi. Mazkur tadbir xalqaro suv resurslarini boshqarish institutining O'rta Osiyo bo'yicha vakolatxonasi, München Texnik Universiteti, O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyati hamda O'zbekiston ekologik harakati bilan Yevropa İttifoqi hamkorligida tashkil etildi. Markaziy Osiyoda barqaror kichik energetika loyihasi doirasida bugungi kunda Farg'ona viloyatining Shohmardon qishlog'ida quvvati 2.2 megavatlik, umumiy qiymati 2 million yevroga teng gidroelektrostansiyasi bunyod etilmoqda. Mazkur GES 2023 yilning sentyabr oyida foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilgan. Buning natijasida Shohmardonda istiqomat qiluvchi qariyb 7 mingga yaqin aholi yoki 2100 ta xonadonning elektr energiyasiga bo'lgan talabini to'lig'icha uzluksiz qondirish hamda shu hududda ishlab chiqarish va turizmni rivojlantirish orqali yangi ish o'rinlari yaratiladi. Anjumanda mazkur GESni bunyod etish jarayonida bir yil davomida amalga oshirilgan ishlar natijalari tahlil qilindi. Qilinishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan vazifalar belgilab olindi. Agar shu GES ishga tushsa, bu Shohmardon aholisi qo'shni davlat elektr tizimidan tobeligi ketadi. Ketma-ket elektr energiyadan uzilish holatlari bo'lmaydi. O'zini ihtiyacını uzu kandıradı. Bu loyihamizning umumiy qiymati 2 million euroga teng. Shundan 1 millionini biz grant hisobidan qopladik. Yevropani eng kuchli bo'lgan ishlab chiqaruvchilardan bittasi Global Hydro kompaniyasi bilan shartnoma tuzdik. Bu shartnoma bo'yicha Global Hydro uskunalar ishlab chiqarishga kirishdi. O'zimizning hisobimizdan 12 milliard so'm ajratdik bu qurilish ishlariga, mexanik uskunalarga, keyin elektr uzatish tizimini yaratishga sarflanadi. Loyiha doirasidagi ushbu gidroelektrostansiya qurilishiga texnologik uskunalar keltirish uchun Yevropa ittifoqining 1 million yevrolik grant mablag'lari jalb qilindi. Hamda jahonda yetakchi bo'lgan kompaniyalar bilan texnologik uskunalar keltirish uchun shartnoma imzolandi. Hozirda mazkur kompaniya texnologik uskunalarni ishlab chiqarishga kirishdi. Ushbu gidroelektrostansiyaning foydalanishga topshirilishi yiliga qo'shimcha o'rtacha 12 800 000 kWh elektr energiyasi ishlab chiqarilishini ta'minlaydi. Seminar davomida mutaxassislarning fikrlari o'rganilib, atroflicha muhokama qilindi. Loyiha doirasida 2022-2023 yillar davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi.